Ayni paytda O'zbekiston va Belarus munosabatlari barchaning diqqat markazida. Ekspertlar va ommaviy axborot vositalari turli sohalardagi hamkorlik istiqbollari to'g'risida gapirishmoqda, lekin shubhasiz xulosa yagona. Ikki mamlakat o'rtasida amaliy hamkorlikning yangi sahifasi ochilmoqda. Parlamentlar, vazirliklar, hududlar va ikki davlat biznes doiralari. Yuzma-yuz muloqotlar o'zaro munosabatlarning yangi xirralarini ochishga xizmat qiladi va O'zbekiston-Belarus hamkorligining bugungi manzarasida aynan shunday ko'rinishni kuzatish mumkin. Belarus O'zbekistonni Birlashgan Millatlar Tashkilotining barcha tuzilmalari va xalqaro tashkilotlar doirasida qo'llab-quvvatlaydi. Shuningdek, o'z navbatida O'zbekistonning qo'llab-quvvatlashi tufayli Belarus Respublikasi Shanghay hamkorlik tashkiloti maydonlarida o'z pozitsiyasini mustahkamlab oldi. Agarda ikki mamlakat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalar haqida so'z borganda, bugun Belarus Respublikasi O'zbekistonning asosiy hamkorlar o'ntaligidan joy olganligini e'tirof etish lozim. Hududlar o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri munosabatlar o'rnatilganligi hamkorlikning yanada faollashganligidan dalolat beradi. Toshkent va Minsk, Samarqand va Grodninskiy, Buxoro va Brest, Namangan hamda Vitebsk, Jizzax va Mogilyovskiy, Farg'ona hamda Gomel oblastlari o'rtasidagi aloqalar jadal rivojlanish dinamikasini aks ettiradi. Ayni kunlarda o'tkazilgan O'zbekiston va Belarus hududlararo forumi biznes salohiyatini muhokama qilish uchun o'ziga xos muhim maydon yaratdi. Hududlarning yirik sohalari yetakchilari, tarmoqlar vakillari o'zaro qo'shma loyihalarini ro'yobga chiqarish istiqbolini ko'rib chiqmoqda. Qatoriga bir necha sessiya va uchrashuvlarda sanoat kooperatsiyasi, agrar tarmoq, ijtimoiy sohalar, axborot-kommunikatsion texnologiyalari va ilmiy yo'nalishlar bo'yicha hamkorlikning yangi xirralari kashf etildi. Har ikki tomon uchun ham manfaatli bo'lgan munosabatlar iqtisodiyot uchun juda dolzarb. Bu yerda o'tkazilgan ilk milliy sanoat yarmarkasi O'zbekistonning eksport salohiyatining namoyishiga aylandi. Va bunday ishchan forumlarni kuzatgan ekspertlar barcha imkoniyatlar to'liq ishga solinsa, yaqin kelajakda o'zaro tovar aylanmasi hajmini 1 milliard dollarga yetkazish mumkin degan xulosaga kelishdi. Ayniqsa so'nggi paytda transport va logistika sohasidagi faol munosabatlar fikrimizga asos bo'ladi. 2018 yilning yakunlariga ko'ra O'zbekistondan Belarus Respublikasiga po'lat yo'llar orqali 4.9 ming tonnalik mahsulot yetkazib berilgan. Umuman olganda yuk tashuv eksporti 3 barobarga oshgan. По факту это новая страница взаимодействия с планкой миллиард долларов. Tashrif arafasida Belarus tomoni ommaviy axborot vositalarida O'zbekiston bilan agrosanoat majmuasi, mashinasozlik, oziq-ovqat va farmatsevtika, shuningdek yengil sanoat sohalarida hamkorlik doirasini yanada kengaytirishga qiziqish bildirayotganligini e'tirof etdi. Qo'shma korxonalarni tashkil etishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda va biznes odatdagi eksport-import operatsiyalari doirasidan yanada chiqib, yanada kengroq va samaraliroq kooperatsiyani yo'lga qo'yishdan manfaatdor. На несколько сотен миллионов долларов. Виктория Антоненко, Madaniy gumanitar sohalarda ham innovatsiya, IT, san'at va fandagi o'zaro muloqotlar tobora faollashib boryapti. Визит президента Узбекистана. Конечно, мы связываем с этим большие надежды. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashrifi mavjud aloqalarimizga o'ziga xos turtki beradi. Biz birgalikda ilmiy-texnikaviy sohada boshqa sohalarga qaraganda ko'proq loyihalarni amalga oshirayotganimizni ko'rishingiz mumkin. Bu haqiqatan ham shunday va albatta davlat rahbarlarining bizning sohamizga katta e'tibor ko'rsatayotgani mavjud hamkorlikni yanada kengaytirishga yordam beradi. Bu esa juda ham muhimdir. Biz kelajak intellektual mulkni himoya qilish, birgalikda mutaxassislar tayyorlash va qo'shma laboratoriyalar yaratish bo'yicha loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirib turibmiz. Создание совместных лабораторий. Albatta, har bir soha, har bir yo'nalishdagi o'zaro hamkorlik bu kelgusida taraqqiyot yo'lidagi mushtarak maqsadlar ro'yobi. Eng avvalo odamlar manfaatiga xizmat qiladi. Shu ma'noda O'zbekiston Respublikasi prezidentining Belarus Respublikasiga rasmiy tashrifi munosabatlar istiqbolini yuksak darajada muhokama qilish bilan birga ekspertlar ushbu tashrif O'zbek-Belarus munosabatlari tarixidagi yangi sahifani ochib beradi deya e'tirof etishmoqda. Hamkorlikning yangi bosqichi esa o'zaro kelishuvlardan amaldagi samaraga daxldor aniq faktlar rivojiga xizmat qiladi.